Ey, o'qishga berib yuborgan bankalarim qani? Shaqillatib juraman, man мусор ga tashlab keldim. Voy dod, men qilaman 9, bular qiladi 30. Bor, bankalarni olib kelmaguncha uyga kirmaysan. Bolani ko'ngli onada, onani ko'ngli bankada degan shu bo'lsa kerakda. Aya, kofe qolma, мусор ga tashlab kelay. Tashama, tashama. Ichiga quruq choy solamiz. Mana bu баклажка ham kerak. Bularni nima qilasiz? Mana 1,5 litrlikka огонёк yopamiz. Mana 5 litrlikni ko'tini kesib, qo'l yuvishga умывальник qilamiz. Sizgina mana носки larni мусор ga tashlab yubording, bola. Qani endi bu носки ni tili bo'lsa gapirsa. Bu sho'rpeshana носки ni dadam kiydi, akam kiydi, undan keyin men kiydim. Jirtilib jirtilib bo'g'ilib qolma uni. Toza buyum uvol qilasizlar-da. Mayli, ikkita uchta носки ni bitta qilib ukangga to'ppicha qilib beraman. Aya, paketni ichiga paket solib qo'yganmisiz? Tashama, kerak, мусор solamiz. Bu ayamga keraksiz narsani o'zi yo'q. Hamma narsa kerak. Bizakidan мусор chiqmaydi-ku. Obid tog'aylarnikidan zo'r narsa olib keldim, ushla. Ikkita jirtiq kalish ko'tarib keldingizmi, aya? Ha, tovonini yurakcha qilib kesib, chuvin o'ldiradigan qilamiz. Endi o'zimizni мусор lar kamlik qilayotganda o'g'inlardan мусор ni toshib kelyapsizmi? Bu nima, bola, ha? Bu sariq bola pizzadan yangi mahsulot cheese bomb, ichida kotlet sous sirlari bor. Burger sousli, barbekyu sousli, muncha mazza bu. App Store yoki Play Marketda sariq bola приложение sini скачать qilib olib, aksiyadan ham заказ qilsa bo'ladi. Narxi ham arzon, 26 ming so'm. Qog'ozni мусор ga tashlab keling. Yo'q, tashlama. Tandir oqartirganda olovga tutandiriq qilamiz. Tursun yanga, uyga мусор bormi? Ya aka, bilmaysizmi, bizakidan мусор chiqmaydi-ku. Ani мусор mashinangizni olib tez quring deb berdim. Ayam ko'rib qolsa, ana shu мусор larni uyga to'ktiradi hozir. Sandanam, mandanam, undanam. Mana ikki sinfdagi men kechamda ana kun deraza artayotgandingiz. Endi pol artib yopsizmi? A, yaxshi paytda deraza artiladi, keyin pollata qilinadi-da. Ha, keyin мусор ga tashlayverasizmi ishqib? Yo'q, jinnimisan? Keyin mollarga jem pishirganda o'sha yoqqa jaqvarasan. O'tinga hamda yordam bo'ladi-da. Ha, onasini desa, bizlarga kamas narsa kelishi mumkin, lekin pashshani qanaticha мусор chiqishi mumkin emas. Bitta men ayam shunaqamiki yo sizlar ayalang ham shunaqami? Bolalikka.